Joriy yilning 7-sentyabr kuni poytaxt Biznes Center binosida so'nggi vaqtlarda ko'plab murojaatchilarning noroziligiga sabab bo'layotgan Strauss House kompaniyasi rahbariyati ommaviy axborot vositalari bilan uchrashdi. Uchrashuv brifing tarzida o'tkazilishi aytilgan edi. Biroq ushbu yig'ilish tinch va munozarali brifinglardan farqli ravishda taraflar tortishuvlaridan iborat sud jarayoniga o'xshab ketdi. Strauss House kompaniyasi ta'sischisi, Strausschilik g'oya muallifi Isroilov Ibrohim. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli jurnalistlar, hamda mana shu soha uchun, O'zbekistonimizning kelajagi uchun befarq bo'lmagan muxbirlar, hammaga kattakon rahmat qilamiz kelganingiz uchun. Hozirgi mana oldinda ko'tarilgan masala, hozirgi ko'plab mana shu internet tarmoqlarida vujudga kelayotgan noroziliklarni shaffoflikcha oydinlik kiritish maqsadida biz bu yerga yig'ildik. Shaxsan men o'zimni shu savolim bor edi, Kunuz muxbiriga. Menga? Ha, siz Kunuz muxbirimisiz? Aha, Kunuz muxbirman. Kunuz muxbirisiz. Mana sizlar tomonidan Strauss House'dan aholi nega norozi degan maqola chiqdi. Xo'p. Bu maqola muallifi sizmisiz? Maqola muallifi ikkita maqola chiqqan, ikkinchisini muallifi menman. Hozir biz bu yerga rahbariylarga biz xat chiqaruvdik, rahbariylar keldilarmi? Yo'q, siz javob berasiz rahbariylar nomidan. Men bu yerda muxbirman. Keyin bitta narsa bizga brifing bo'ladi deyilgan. Shu sababli brifingga keldik. Brifingda odatda bunaqa savol-javob shaklida o'tkazilmaydi. Yo'q, mana bu yerda bu yerda shaffoflikcha keltirish kerak edi. Sizlar mana aholi nega norozi degan maqola chiqdi. Xo'p. Menda shu savolim bor edi. Aholi nega norozi degan, o'zi aholi degani nimani tushunamiz biz? Aholi biz butun O'zbekistonni norozi qilayotgan joyimiz yo'q hozir. Aholi degani butun xalq kiradi. Nima sababdan sizlar endi aholi nega norozi degan maqolani chiqardinglar? Sarlavhani. Hozir nima bu narsa biz savol-javob qilish uchunmi? Masalani oydinlashtiraylik. Masalani oydinlik kiritamiz. Sizlar agar noto'g'ri yozilgan bo'lsa, bemalol sudga beringlar, marhamat. Yo'q, noto'g'ri yozilganlik aniq narsa. Mana shu sarlavhasini o'zidan ko'rsak bo'ladi. Muhtaram jurnalistlar, muxbirlar. Aholi nega norozi Strauss House'dan degan gap ketyapti. Savol berilyapti. Aholi deganda aholi norozi deb turib ishlamaymiz. Biz davlat tashkiloti emasmiz. Bu yerda yozishlar kerak edi mayli. Yozishlar kerak edi. Mijozlari nega norozi deb chiqarish kerak edi. Mijozlaridir. Mayli, buni ham hozir yana oydinlik kiritamiz. Bundan keyingi masala Strausschilik tuyoqush biznesmi yoki moliyaviy piramidami degan maqola chiqdi. Kunuz tomon to'g'ri? Xo'p, chiqdi. Inkor qilmaysiz, hammaning oldida hozir mana shu narsa bor. Nega siz imenda shu hozir mana O'zbekistonimizda rivojlanib borayotgan bu sohaga sizlar to'sqinlik qilyapsizlar. Tuyoqchilik piramida deb hamma butun mana shu hozir boqayotgan odam bormi, boqmoqchi bo'lgan odam bormi? Mana shu mijozlarning xalqimizni orzu, mana shu bizning mijozlarimiz orzu, niyatini, kelajakdagi ko'zlayotgan maqsadlarini nega kuchga chiqaryapsizlar? Nega sizlar biznesga to'sqinlik qilyapsizlar? Mana bu yerda hozir bizning muhtaram yurtboshimiz, prezidentimiz tomonidan parrandachilikni rivojlantirish haqida qaror chiqqan 2018-yil 17-noyabr kuni. Sizlar bu qarorga qarshimisizlar hozir? Sizlar prezidentning qarorlariga qarshimisizlar? Bitta narsa sizga mana hozir xo'p deb eshityapsiz, to'g'rimi? Bu sohaga nisbatan qarshilik emas. Bu faoliyat sizlarning o'zingizlarning yuridik shaxs sifatida faoliyatinglar qonuniy emasmi? Bizlar qonuniy. O'z shunaqangi faoliyat haqida gap ketyapti bu yerda. Masalan, Karen avtomobil bo'yicha avtosalon noto'g'ri ish qilyapti deyilgan. Avtosalonda sotishda qanaqadir bir qing'irliklar bo'lishi mumkin. Shu holatda avtosalonlar to'g'ri ish qilyaptimi deb bersangiz, bu mashina biznesiga qarshi ketish bo'ladimi yoki bitta faoliyatgami? Men sizga shu savol beryapman. Siz hozir chiqargan tuyoqchilik biznesmi yoki moliyaviy piramidami deganingiz bizga qarshi ketyaptimi yo O'zbekiston bo'yicha tuyoqchilik qarshi ketyaptimi? Tuyoqchilikka nisbatan emas bu narsa. Tuyoqchilik eskidan bor. Shundan ham kelib chiqsa, parrandachilikka qarshi bo'lamizmi tuyoqchilikka? Sizlar hozir bu chiqargan maqolalar bilan qarshi bo'lsizlar hozir. Bu yerda muhtaram yurtboshimiz mana hozir eshitamiz mana. Parrandachilikni yanada rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar ko'rish haqida O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarori. Mana bitta bandini o'qib o'taman men. Ikkinchidan, parrandachilik sohasini asosan tovuq yetishtirish bilan cheklanib qolmoqda. Boshqa parranda turlari, kurka, bedana, g'oz, o'rdak, tuyaqush, kaklik va boshqa yetishtirilganini ommalashtirish choralarini ko'rilishi etilgan bo'ldi. Sizlar hozir bu butun tuyoqchilikka qarshi chiqyapsizlar hozir.
Maqolalar bor, mana hammaning qo'lida bor. Tuyoqqushchilik shu piramidam degan. Nima qaysi joyda hozir piramidani ko'ryapsiz? Shu joyda menga savolimga javob bering. Qaysi U narsa maqola faoliyatimizda bor. U narsa maqolada keltirilgan, men sizga buni hisob berishim shart emas. Bu narsa. Maqolada marhamat norozi bo'ladigan bo'lsangiz, sudga bering. Endi sizga bitta savol. Maqolada keltirilgan mijozlarning e'tirozlari bor. O'sha mijozlar mana ketdi ham degan. Bularga nima deysiz? Bu holat. Haqida o'tamiz. Hozir sizlarning yozganingiz bo'yicha hozir bilasizmi? Sizni bu sizlarning kun.uz tahririyat tomonidan yozilayotgan oxirgi paytda mana imminda birinchi tuyoqqushchilikka qarshi ketdinglar. Keyin tuyoqqushchilik sohasida hozir biz mana Strauss House kompaniyasi ko'plab mana reklamalarni olib borgan. Imminda kun.uzda o'zi ham reklamalarni olib borgan. Bu yerda sizlar bilan qilingan do'g'orlarimiz bor. Bu yerda imminda sizlar bilan qilingan mana norozichilik keladigan bo'lsa, kunuzda bu narsa noto'g'ri deb hisoblangandan keyin siz reklamangiz chiqmagan. Nima qaysi joyda noto'g'ri? Bizga xat berdinglar, ofitsial. Biz bu narsani chiqarishda noto'g'ri deb bilamiz o'zimiz uchun. Chunki nega chiqardingiz bor. Nega pul oldingiz bo'lmasa? Kim pul oldi sizdan? Kun.uz tahririyat pul olgan, mana shu yerda protoshkadan turibdi. Pul o'tkazilgan. 3 marta bizdan maqolamizni chiqargansizlar. To'g'rimi noto'g'ri? Bu narsa bitta qarang, mana sizga bitta narsa. Bosh kampaniya boshlanishida birinchi opsiya reklama. Ibrohimjon bitta narsada tortishuv bilan bu yerda javob ommaviy axborot vositasi bilan ishlashda o'rganmoqman oldin. Buning uchun bironta etiket kitob o'qish tavsiya qilaman sizga. Ibrohimjon, keling iltimos, faoliyat haqida gaplashaylik. Bular o'zaro muloqot ketyapti. Hozir bu yaxshi ketmayapti. ikki tashkilot o'zaro Bu uni keyin hal qilasizlar. Keyin bu yerdagi hamma jurnalist siz ma'lumot bering, faoliyatingizni bering. Ularning ham savol javobi bor. Ana men bu yerda o'sha sizdan norozi bo'lgan shu ana mijozlaringiz ham bor ekan. Keling, bunaqa bu o'zaro narsani alohida hal qilinadi. Bitta qo'shimcha qilsam. Sud orqali hal qilinadi bu narsa. Bu briefingda ommaviy axborot vositalari bilan birgalikda kun.uz bilan Strauss House o'rtasidagi masalani xohlagan joyingizda muhokama qilishingiz mumkin. Xohlasangiz bitta kadr qo'yib, bironta o'zingizni operatoringizni olib keling, biz ham o'zimiz operatorimizni olib kelib, marhamat. Xohlasangiz bizni eshigimiz hamisha ochiq. Keling, savol-javob qilamiz. O'zimiz siz ham savollaringizni berasiz, biz ham savollarimizni beramiz. Hozir matbu boshqa jurnalistlarga nisbatan hurmatsizlik bo'lyapti. Hurmatsizlik bu yerda hozir mamlakatimiz masalaga oydinlik kiritib olmoqchimiz boshida. Hozir nega mana shu yerda o'tirgan bizlar mijozlarimiz norozi kayfiyatga tushishining sababi sizlarning maqolalardan keyin vujudga keldi. Sizlarning maqolalardan keyin vujudga keldi. Undan oldin hech kim norozi bo'lmagan. Keling, birontasiga so'z beramiz shularga. Qani o'zining fikrini aytadi. Bizga maqolada noroziligini keltirgan. Yuqorida oldin faoliyat, keyin strategik maqsadlarda ozgina eshitib olaylik. Ozgina bizga ma'lumot beringlar. Shundan so'ng kompaniya ta'sischisi noroziliklar bo'yicha o'z tushuntirishlarini berib o'tdi. Bu hozir men bosh aytganman, bu yil birinchi yil. Bu yil biz uchun oson bo'lmaydi. Har bitta ishda ham o'zgarishi, kamchiligi bo'ladi. Har bitta ishni o'zgarishi bir xatosi bo'ladi, boshqasi bo'ladi. Lekin shu joyda xatolardan to'g'ri o'rnak chiqarib, to'g'ri mana shu yo'l qo'yilgan kamchiliklarni hammasini to'g'rilab, joy-joyida olib borish mana shu sohaning rivoji uchun hissa qo'shadi. Keyin bu 4 kun, 5 kun ichida ba'zini buni ichida jirtoka bo'ladi. O'zini o'sha ozqinlanadigan jirtoka yemirilib ketgandan keyin bu jo'jani ba'zini 300-350 400 gram atrofiga tushadi. Ana keyin uni biz karantin zonasida boqib, katta qilib, karantindan chiqargan holatda mijozlarimizga yetkazib beramiz. Shu paytgacha hech qanaqa haliga yetganimiz bizda muammo vujudga kelmagan edi. Bu yil hozir orada 3 oy zardeshka bo'ldi. Buning sababi Janubiy Afrikada qish mavsumi boshqa yil o'tgan yillarga nisbatan sovuqroq kelgan. Mana biz yer sharining shimoliy qismida yashaymiz. Bu yil mana bizda yoz juda qattiq keldi, issiq keldi. Xuddi shunaqa bo'lganda Janubiy yarim shari bu yoq tomonda joylashgan Afrika davlati, Janubiy Afrika davlati yuvar. U yoqda qish mavsumi qattiq keldi. Sovuq keldi. O'sha sababligi tuxum qo'ygan. Biz uchun bizani o'sha hamkorimizni harakat qildi. Jo'jalarni yetkazib berishga. Shaxsan men o'zim har doim aloqada bo'ldim. Bizga jo'jalarni tezroq jo'nating. Pullarni to'lab qo'yganmiz hammasini. Jo'nating deganimiz ular bizga videolarni tashlashdi. Mana tuxum qo'yyapti. Biz tovuq xo'rozlarni qo'shdik. Tuxumini olamiz, inkubator qo'yamiz, lekin urug'langan tuxum bermayapti bular. Hozirgi ob-havo sovuqligi sababli. Lekin tez orada biz yetkazib beramiz dedi. Bundan keyin bizga Janubiy Afrikada shu xat keldi, force majeure holatida xat keldi. U xatni biz olib inglizcha variantini, o'zbekchaga tarjima qilib o'zbekcha variantini va hamda biz o'zimiz har bitta mijozimizga xabarnoma berganmiz. Bu kompaniyamizda bir yopilib ketgan yoki bir ofislari yoki telefon raqamlari o'chib ketgan joy yo'q. Bosh ofisimiz ishda turibdi har doim ish kunlarida.
Haliga aytganda bizning maqsadimiz eksportga chiqishmi? Bu yilning o'zida Strauss House kompaniyasi 10 ta davlatda bo'ldi, chet el davlatda. 10 ta davlatda, ba'zi bir davlatlar bir necha marotaba bo'ladi. Biz nimaga olib borayotgan bo'lsak, hamma ishimiz qonuniy, maqsadimiz oliy. Biz halliga hech qayerga qochib ketgan joyimiz yo'q, ketib qolgan joyimiz yo'q, ofisimiz yopilib ketmadi. Ishlayapti hamma. Hamma mana shu kerak bo'lsa 24 soatlik faoliyat olib boramiz. Hamda mana bizning shaxsan o'sha kompaniya direktori rahbar Pokistonda bo'ldilar. Pokistonda ham borib o'tgan jo'jalarimiz, o'tgan fermerlar bilan tanishdik. O'tda ham holat yaxshi emasligi uchun biz undan voz kechdik, Afrikani kutilgan bo'ldik. Bo'lmasa orada olib kelmoqchi edik. Mazkur yig'ilish xabari aholi orasida ovoza bo'lganligi sababli brifingda shikoyatchilar ham kelgan va ular ham o'z so'zlarini aytishdi. Mana hozir opamiz aytibdilar, yaxshi, hammasi yaxshi. Xuddi shunaqa sehrlangan edi hamma mijozlar. Lekin amalda hech narsa bo'lmagan. Brifing tashkil qilindi, ommaviy axborot vositalarida yoritildi, bu masala yopildi degan tushuncha bo'lmasligi kerak edi. Bu xato. Keyin aytdi, Ibrohimjon aytdi, mana shuncha narsa qilindi, bular tomonidan qilindi, lekin jabr xalq ko'ryapti. Kredit topshirgan olgan odamlar bor, bizga o'xshagan odamlar bor, ular qilingani yo'q. Ularga hech narsa qilingan yo'q. Ariza yozildi, hech narsa bo'lgani yo'q. Bir oylab yozganlar bor, 2 oylab yozganlar bor. Qani o'shalar bo'yicha nimaga hisobot berilmaydi? Nimaga aytilmaydi? 29-yanvarda 50% to'laganman 10 taga. 29-yanvarda. Qaysi viloyatda? Men Toshkentda shu ofisda. Toshkentda. 29-aprelda 3 oy bo'ldi, qolgan 50%ni men to'ladim. Shartnoma shartida 10 kun qolganda to'lanish kerak edi. Kompaniya telefon qiladi, jo'ja keldi, to'lov qiling 10 kun oldin deyilgan. Lekin hech kim telefon qilmadi. Muddatdan o'tib qolmasin dedik. O'zingiz ixtiyoriy to'ladingiz. O'sha bankka to'ladimi? Endi hech kim telefon qilmagandan keyin ertaga Telegram gruppasida qancha tortishib ketayotgan paytda quruq qolmaylik deb bankka biz ham ahmoq emasmiz. Lekin ahmoqlik qildik. Borib to'ladik o'sha 50%. Oldim kvitansiya, to'g'ri kompaniyaga bordim. Mana men 100% to'lov qildim. Qani meni jo'jam? Nimaga menga hech kim telefon qilmadi dedim. Jo'ja yo'q dedi. Kutib turasiz dedi. Qachon dedim, aytmadim. Telegram guruhlariga keyin hamma har xil savollarni berishni boshladi. Undan keyin kompaniya 30-iyunda beramiz dedi. Telegram kanaliga chiqdingizda video bilan hammalaringizni 2-iyulda Samara to'yxonasiga taklif qilaman dedingiz. Lekin to'yxonaga borganimizda biz ko'chada qoldik. Chunki erta begona odamlar edi. Hammasi zo'r gaplar. Amalda qani? Amalda hech qanday. Masala bo'yicha aytadigan bo'lsa, hozir mana siz aytyapsiz, hech qanaqa ish qilinmadi deyapsiz. Bu sizning nazaringizda shunaqa, hech qanaqa ish qilinmadi. Lekin biz kompaniyamizda ham o'sha faoliyatimizni olib boryapmiz. Siz ariza yozgandirsiz, siz arizangizga, misol uchun kompaniya tomonidan o'sha javob berilayotgandir, berilgan shu hadizga 15 ish kuni ichida ko'rib chiqish kerak, fuqarolar murojaat degan bor, yuridik shaxslar, davlat organlari. Biz hamma murojaatlarni ko'rib chiqamiz. Yaxshi, notiq ekansiz. Hozir men endi qo'limdan kelgancha vijdonim qiynalsa ham aytadigan gaplaringizga chidab o'tirdim. Endi siz ham chidab o'tirasiz. Bor men aytaman. Mart oyida men shartnoma qilganman. Birinchi kuni nima kelish kerak edi? Shartnoma muddati kelish kerak edi. Men dilerga telefon qildim. Dilerga telefon qilsam 4-kuni keladi. Menga 4-kuni keladi. Ha, bo'pti, mayli 4-kuni. Undan keyin 15-kunga ko'chdi. 15-dan 30-ga ko'chdi. Undan keyin qolganiga o'zlari chiqishni boshladilar. Siz o'zingiz shaxsan o'z videolaringiz bor. 1,5 oy o'tgandan keyin iyul oyining 15-sida shartnomani bir marta diler orqali bekor qilganman. Men pulimni qaytib olish uchun. Ikkinchi marta kompaniyaning o'ziga murojaat qildim. Uchinchi marta agar siz hozir tanimasligingiz mumkin. Lekin menda Mr. Ostrich degan ekan yozishni to'g'rimi Telegram tarmog'ida. Kechagi kuni men Toshkentga kelganimda siz yana bir marta va'dangizga ishondimda. Mana vaqt o'tyapti, men shartnomani bekor qilganimga 15-chi, u 3 marta demak 3 marta bekor qilyapti. Lekin bunga puldan darak yo'q. Men sizdan pulni talab qilyapman xolos. Mijozlarning fikriga ko'ra,
Kompaniya ta'sischisi Isroilov Strauss House kompaniyasi yuritayotgan biznesning shaffof ekanligi va unda yolg'on yo'qligi ochiq muloqotga chiqish yo'li bilan isbotlash hamda ularning haqli e'tirozlariga sabab bo'layotgan savollarga javob berishi lozim bo'ladi. Buning uchun Strauss House vakillariga quyidagi savollarga ishonarli tarzda dalillari bilan javob tayyorlab, ommaga havola etishni taklif qilamiz. Birinchisi, brifingda hozir karantin zonasida 5000 dona tuyaqush jo'jasi saqlanayotgani aytildi. Tahririyat vakilining birgalikda borib ko'rish haqidagi taklifi esa jo'jalar kasal bo'lib qolishi mumkin degan vaj bilan rad etildi. Amaliy taklifim bor, agar bo'ladigan bo'lsa, shu tadbir yakunlangandan keyin ommaviy axborot vositalari vakillari bilan birgalikda borib ko'rsak, haqiqatan quruq gap bo'lmasligi uchun hamma uchun ham qiziq bo'ladi. Taklif agar bu taklifingizga men rad javob beraman, sababi u karantin nomi bilan karantin. Bu yerda hamma kirgan anaqani bizni bilmaymiz, mayli uzoqroqdan ko'rsak ham tushunmasa. Buni iloji yo'q. 5000 tasini. Nechtasi? 100 tasini, 200 tasini. 5000 ta katta shifo, конечно, agar imkoniyat bo'lsa, azroq qismini ko'rish imkoni bor. Odamlar yaxshi yo'latmagan holat. Bitta narsaga nomi bilan karantin. Bu hozir mana Janubiy Afrikada kelib kelyapti. Bu kasal bilan kelyaptimi, sog'lom bo'lib kelyaptimi? Noto'g'ri taklif. Noto'g'ri taklif. Buni biz rad etamiz misolcha. Bu hech qanaqa qonunga to'g'ri kelmaydi, bizning o'zimizning ichki siyosatimizga to'g'ri kelmagan narsa. So'z isboti tariqasida Strauss House mijozlariga 5000 dona jo'jani video tasvirga olib ko'rsatilishi, videoni veterinar qo'ygan talablar bo'yicha viruslardan zararsizlantirilgan xolis Kun.uz operatori tasvirga olish maqsadga muvofiq bo'ladi. Ikkinchisi, Strauss House mas'uliyati cheklangan jamiyati ta'sischisi Isroilov o'z chiqishlaridan birida 40 ming dona tuyaqush jo'jasi sotilganini va bu bilan limit to'lganini aytgan. Bu raqamni dalillash uchun mijozlarga respublika hududiga olib kirilgan jo'jalarning hisobini O'zbekiston Respublikasi Bojxona qo'mitasidan olingan rasmiy ma'lumot bilan isbotlash talab etiladi. Shuningdek, agar belgilangan limit to'lgan bo'lsa, nega hali hanuz joylarda kompaniya reklamalari davom etmoqda? Uchinchisi, Tahririyat qo'lga kiritgan ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi va Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Yunusobod filialida Strauss House'dan norozi bo'lgan 30 ga yaqin fuqarolarning murojaatlari o'rganilmoqda. Ular Strauss House'ga to'laganiga 6 oydan oshiq vaqt o'tgan, mablag' miqdori esa qariyb 1 milliard so'mni tashkil qilgan. Strauss House vakillari aytgandek, mijozlarning huquqlari kompaniya uchun birinchi o'rinda turishi rost bo'lsa, ushbu mablag'lar o'z egalariga qaytarilishi lozim. Chunki xuddi Afrikadagi qish mavsumida jo'ja ochib chiqmagani kabi, O'zbekiston sharoitida ham qishda jo'jani boqib bo'lmasligi sababli mijozlar endi jo'jalarni emas, aynan pullarini qaytarib olishni istashmoqda. Bir necha kun muqaddam ommaviy axborot vositalari orqali berilgan intervyuda Strauss House'ning hududlarida 18 ta oliy toifali veterinar shifokorlar borligi aytiladi. Biroq kompaniya mijozlarida ularning haqiqatda mavjudligiga shubha mavjud. Hududlardagi veterinar shifokorlarning ro'yxati va ular bilan tuzilgan mehnat yoki boshqa shakldagi shartnomalarni ko'rsatish lozim. 5-si, yuqoridagi intervyuda shuningdek kompaniyada 100 ga yaqin odam faoliyat yuritishi aytilgan, biroq brifingda avvali 50 nafar, ishdan bo'shashlardan so'ng 31 nafar xodim faoliyat yuritishi ma'lum qilindi. Ayni vaqtda ushbu holatga asosli tarzda oydinlik kiritish zarur. Shuni unutmaslik va doimiy yodda tutish lozimki, bu aslo Kun.uz va Strauss House mas'uliyati cheklangan jamiyatining bahsi emas. Bu aynan Strauss House'dan jabr chekkan fuqarolarning dardi va hasratlariga jamoatchilikning, ayniqsa Strauss House'ning e'tiborini qaratish orqali ularning muammolariga yechim topishga qaratilgan harakat xolos. Tahririyat fuqarolar huquqlarini ta'minlash, tadbirkorlik rivoji uchun vakolat doirasida ko'mak berishga doim tayyor.